Ha, bo'ldi, bo'ldi, jonim. Dugonasi bormi? Bo'ldi, kechki kelinglar bo'lmasa, xo'p. Ha, qara, puling bormi o'zi? Pul nimaga? Расход qilish kerak-da qiz bolaga. Ha, bo'ldi, topamiz, onasini ham kelsa bo'ldi. Молодец. Bozorlik qilamiz bo'lmasa, Давай. Xo'p. Aka, Saboyga 30 ta shashlik bering. Qizlarga 30 ta shashligimi? Bobur, qiz bola oldiga boryapsan. 3 ta shashlik ko'tarib olmaysan-ku. 50 50 to'laymizmi? E, qizni man topganmanmi? Bo'pti. Bering, aka, 30 ta. Rasmini ham ko'rmadim ey. 3 kilo oshga продукт qilamiz, xo'p? E, sen mol chaqirganmisan, qiz chaqirganmisan? E, bitta manga kerakmi qiz? Atmay qilaman bo'lmasa, Bobur. Iya, bo'ldi, bo'ldi, hazillashdim. Ol, ol. Bor, karta ham olib chiq. Karta nimaga? E, shart bajarishdan karta o'ynaymiz. Quduqcha o'ynaylik, quduqcha. Manzara o'ynayman. Давай. O'rtoq, обед ham olaylik. Nimaga? Yaxshi ko'raman-da, maza qilib ichib o'tiramiz. Buni har xil ta'mi bor. Nega, qizni ham shunday aytganmi? Mani qizim nima degandi? Обед olib kelsin.